kapsak muhafı kuralıyım bu sefer 33 günde sizge Türkiye'de sizin yakırtken sokaklarınızı tahmin edin. Qishloq xo'jaligi vazirligi bilan birgalikda Avstrian Bauer kompaniyasining sukunalarini fermerlarga berilyapti lizingga. Foizni o'zini 3 yilgacha to'laysiz. Undan keyin asosan qo'shilishi boshlanadi. Hozir elektrik energiya tortib qaramiz bu yerda. Montaj qilib bizlar xavotirgan narsalarni hammasi birja tomonga o'tibmiz. Cho'llar bizlar muammo turibdi. Endi shuni o'z subsidiyasini bizlar berilmaydi. Seminarda asosan Qishloq xo'jaligi vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan agro subsidiya axborot tizimi taqdimoti bo'lib o'tdi hamda Avstriyaning Bauer kompaniyasi tomonidan respublikamizda sut izoch texnologiya joriy qilish bo'yicha taqdimot bo'lib o'tdi. Kreditni foizini men to'lab o'tiribman, lekin hali mana aytib bermadim. Yo'lda xizmatlar, bor arizalar, statistikasini to'liqligicha ochib birinchi yilda 17-18 gektar yeri tomchilatib sug'orish tashkil qildik, subsidiya ajratildi. Lazerli planerlar oldik 2020 yil dekabr oyida 49-19 sonli qaror bo'yicha mahallalashtirish dastur bo'yicha unga ham subsidiya berildi. Yangi texnologiya ish prinsipi zo'r. Yangilikka qarab intilish kerak. Dalada ming ishlarimiz bilan sizlar texnologiyani ichida yurgan bo'lgandan keyin bizlarga yangilik kerak baribir. Bilmagan yerlarimiz bo'ladi bunaqa. Shularni o'rganib oldikdan hozir seminar orqali.